Jahon va O'zbek shou biznesi vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirgan qiziqarli foto va videolarini e'tiboringizga havola qilamiz. Qizim seriali ijodkorlari bosh rol ijrochisi Munisa Magomedovaga tug'ilgan kuni munosabati bilan surpriz tashkillashtirishdi. Asal Shodiyeva kuzatuvchilarga yangi surat bilan ko'rinish berdi. Aktyor Dilshod Mirzaahmedov AQShdagi sayohatda aks etgan suratlar bilan birga bo'lishdi. Doston Ergashevning yangi qo'shig'iga ishlanayotgan klipda bosh rolni Ubaydullo Omon ijro etmoqda. Munisa Rizayeva Argentina poytaxti Buenos Aires shahridan yashash uchun kvartira izlayotgani haqida so'zlab berdi. Bloger Timur Alixanov va Farida Marimova yangi xonadon xarid qilishdi hamda quvonchini kuzatuvchilari bilan bo'lishdi.